Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, aziz abonachilar, qadrli hamkasblar. Sizlar bilan yorug' yuzma ko'rishganimdan xursandman. Demak, bugungi videoroligimizda YouTube'dan kelgan daromadimizni o'z uyimizdan namozxona va YouTube studiyasi qurishdan boshladik. Albatta, 2 yil bo'ldi bu YouTube'ga kirib kelganimizga. 10 abonachidan boshlagan edik. Mana hozirda 7000 dan oshyapti abonachilarimiz soni. Daromadimiz ham shunga yarasha bo'lyapti. Allohga behisob shukrlar bo'lsin. Arkadaşlar bugün uyumuzdan balkon yani namazxona kuruyapmiz. Arkada namazxona kuruş hakkında video bulalımız. Gördüm tam aşağı klasına. Kuruş işler alıp barılmakta. Bu yerimiz aynı. Aynı ne oldu? İş koyamız kette. Bunu uyumaya 2.40. Aynı koyulacağız. Üstünü bastırıp pol kılamız. Bu da harası şöyle namaz okuduğun kona kılamız. Video bulamamızı bitkenden ki Xudo xolasa davomini ko'rsamiz. Rahmat, salomat bo'linglar. Mana ko'rib turganlaringizdek namozxonamizni o'zimizning uyimizdan boshladik. Albatta daromadni YouTube'dan kelgan daromadni uyimizga qurilishga boshladik. Xudo xolasa birinchisini. Demek başka video roliklarımız bo'ladi. Fura haydashni o'rganish uchun 10 qismda video blog rejalashtirib boryapman. Xudo xolasa birinchi qismi hujjatlarni tayyorlash, ya'ni fura haydash uchun qanaqa hujjatlar bo'ladi. Albatta bitta firmaga ishga kiriladi dokumentalni. Albatta o'zim qilgan ishlarni ko'rsataman. Demak, mashina remontlari bo'ladi. Kelgusi qismlarda mashina remontlari motorni, remini uzilib ketadi. Demak, remlarni qo'yish moy almashtirish, filtr qo'yish va haqida bo'ladi. Keyin balon almashtirish uchun juda katta e'tibor qaratish kerak. Fura haydashni o'rganish eng asosiy video bloklarimiz bo'ladi. Demak, videomizni ko'rishda davom eting, kanalimizdan uzoqlashmang va kelgusi video roliklarimiz bundan ham zo'r bo'lsin aytib qolamiz. Xudo xolasa namozxona bitgandan keyin video blogimizni sizlarga taqdim qilamiz. Rahmat, salomat bo'ling.